Assalomu alaykum, studiyada men Krulova Irina. Ayollarga zo'ravonlik qilgan erkaklarga qanday chora ko'rish mumkin? Borish kerak. Ayol kishi tildan kalta edi-da. Otam bilan juda ham yomon munosabat bo'lgan demandi doim. Ichimdan sizni yaxshi ko'rsam ham sizni umuman ko'rgim kelmaydi. O'zingiz boshqaring, qo'lingizni qaytib ketding. Не то, что поддержка, чума стреляет, Круглова Ирина, ваша дочь? Нет.